بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم شيطان doğrusuda. Yani imanını sugurup alışlık meselesi. ولا يجوز أن نقول إن الشيطان يسلب الإيمان من العبد المؤمن قهرا وجبرا ولكن نقول العبد يدع الإيمان فحينئذ يسلبه منه الشيطان. شيطان مؤمن قلدان uning iymonini qahr bilan, g'azab qilib, nafrat qilib va jabr bilan majburlab sug'urib oladi deb aytishligimiz joiz bo'lmaydi. Va lekin aytamizki, qul iymonni tark qiladi, ana o'sha vaqtda shayton undan iymonni tortib oladi. Alloh rozi bo'lsin Abu Hanifa Imom Azam rahimahullohdan. Mana hidoyat va zalolat Allohning qo'lida ekanligini bundan oldingi darsda tushuntirgandan keyin avvalo majusiylarning e'tiqodini rad qilyaptilar. Majusiylar Alloh subhanahu va taoloni ilohligini qabul qilishadi, lekin Alloh taoloni faqatgina yaxshilik ilohi deyishadi va Alloh taoloning qarshisiga esa shaytonni yomonlik xudosi deb ko'tarishadi. Va shunday qilib o'zlarini fosid habis aqidasi bilan shaytonni ilohlashtirishadi va aytishadiki, ikkita xudo bor. Biri yaxshilik xudosi Alloh taolo, ikkinchisi yomonlik xudosi shayton. Ikkalasi o'rtasida doim jang, kurash bo'ladi. Qaysinisi g'olib bo'lsa, koinotda, dunyoda o'shani aytgani bo'ladi degan bir habis, najas, botil e'tiqodlari bordir. Abu Hanifa shuni rad qilib aytayaptiki, endi avvalo burad bo'lyapti-da, ikkinchidan o'shalarning aqidasidan ta'sirlanganlar bor. Islomni da'vo qiladigan. Masalan, qadariyalar. Payg'ambarimiz alayhisalom aytganlar, qadariya mana shu ummatning majusiysidir deganlar. Majusiylarning aqidasi musulmonman degan, lekin qadariya e'tiqodda bo'lgan insonlarda mavjuddir. Chunki ular aytadiki, inson va maxluq yomonlikni o'zi yaratadi deb e'tiqod qilishadi. Yuqorida bu masalalar aytilindi. Endi o'sha e'tiqodning jumlasidandirki, shayton o'ziga yarasha bir kuch-quvvat egasidir. To'g'ri, Alloh taolo unga o'ziga yarasha bir kuch-quvvat bergan, lekin ojiz bir kuch-quvvatdir. Tasarruf qiladigan va koinotning qonunlarini, hukmlarini o'zgartiradigan darajada emas. Shaytonning o'zini qadariga yozilgan narsani ijro qiladigan darajada kuch-quvvati bor xolos. To'g'ri, insonga nisbatan uni ba'zi bir imkonlari bor. Ya'ni uzoq masofaga uchishligi, katta bo'lish, kichkina bo'lish, kichkina teshikdan kirib ketishlik va boshqa qo'rqitadigan yoki go'zal suratlarga kirishlik, mana bunda imkonlari bor-u, lekin bu degani shayton har narsaga qodir degani emas. Alloh subhanahu va taolo inson va jinlardan bo'lgan mu'min qullarni imtihon qilishligi uchun shaytonga ba'zi imkoniyatlarni berdi. Endi bu yerdan inson aldanib turib, demakki, shaytonda bir kuch-quvvat bor, biz qilolmaydigan imkoniyatlar bor. U mu'min quldan iymonni sug'urib oladi. Mu'minni yomon ko'radi shayton, iymonni yomon ko'radi, dinni yomon ko'radi. Kimiki iymon keltirsa, shunga qahr qilib, g'azab qilib, kuch ishlatib, nafrat qilgan holatda, yomon ko'rgan holatda va jabran majburlab turib iymonni sug'urib oladi deyishligimiz joiz bo'lmaydi. Durust emas. Chunki butun yaxshiliklar Alloh tarafidan bo'lgandek, butun yomonliklar ham Alloh tarafidandir. Mana bundan oldingi darsda mukammal aytilindi. Hidoyat to'g'ri yo'lga boshlashlik ham Alloh tarafidan va adashtirishlik ham Alloh tarafidandir. Hammasini Alloh qiladi. Endi hidoyatga payg'ambarlar sababchi bo'lgandek, zalolatga shaytonlar sababchi bo'ladi. Shayton sababchi bo'ladi xolos. Hech qaysi mu'min qulning iymonini majbur ololmaydi. Bunga dalillar nihoyatda ko'p. Biri Hijr surasidagi mana bu oyatki, Astaizu billah inna ibadi laysa laka alayhim sultonun. Albatta, mening qullarim senga ularning zarariga, ularning ustiga hech qanday sulton yo'q, saltanat yo'q, hujjat yo'q, dalil yo'q, quvvat yo'q deyapti. Ya'ni sen ularni majbur qilgan holatda adashtirib yubora olmaysan deyapti.
Mana bu narsa Alloh subhanahu va taoloning mu'min qullari uchun juda katta bir bashorati, xush xabari, nusrati, yordamidir va shayton uchun qattiq bir raddiya, shaytonning mag'lubiyati, shaytonning razilligi, rasvoligidir. Inson agar Alloh taolaga qattiq bog'lansa, dinni mahkam ushlaydigan bo'lsa, bitta shayton emas, hamma shaytonlar to'plansa, kuchi yetmaydi, qo'lida hech narsa kelmaydi. O'tgan darslarda aytdik, xususan Umar ibn al-Xattobning siyratida aytdik. Shayton Umar ibn al-Xattobni ko'rganda qochib ketar edi. Umar yurgan ko'chadan shayton yura olmas edi. Umar kirgan ko'chada shayton yurgan bo'lsa, darhol yo'lini almashtirib ketar edi, o'zgartirib ketar edi. Mana Umar radhiyallohu payg'ambar emas, oddiy bir inson. Oddiy bir inson shunday darajaga chiqyaptiki, shayton undan qochadigan darajaga chiqyapti. Demakki, inson mana iymon bilan, solih amal bilan Allohga tavakkul qilishlik, Qur'on va hadisga amal qilishlik bilan shunday darajaga chiqishi mumkinki, shayton uni ko'rganda qochadigan darajalariga, quvvatga chiqishi mumkin. Shunday ekan, qanday qilib endi iymoni bor inson, Qur'on va hadisga ishongan inson shayton mu'minni iymonini majburlab oladi degan e'tiqodga boradi. Bu e'tiqodga borgan inson shayton insonni majburlab zino qildiradi, majburlab o'g'irlik qildiradi. Yoki boshqa har xil botil e'tiqodlarga ham tushib ketaveradi. Va yana ba'zan bu e'tiqodga bormagan holatda hila qilib turib, avomunnas shayton qildida, shayton bizni aldadida deydi. Men qilmas edim, u shayton qildirdi deydi. O'zlari har xil yomon amallarni qilishib, ma'siyat, gunohlarni qilishadi, shariatga xilof ishlarni qiladida, uyalmasdan hamma narsani shaytonga to'nkab qo'yadi, shayton ham hayron. Ya hamma narsani o'zing qilib menga to'ngaysan, meni badnom qilasanmi? Allohdan qo'rqmaysanmi sen? Tamam, men shaytonman-u, ammo senchalik emasman. Bularni men qildirganim yo'q, senga bitta qilsam 10 ta qilyapsan sen. Deb shayton ham hayron qoladigan darajada fitna fasod qilishatdan keyin yana o'zlari qo'l qovushtirishib, biz ojiz bandamiz, notavonmiz, hammasini shayton qildi deydi. Shu ham mardud bo'ladi bu yerdan. Shayton hech kimni majburlab qahr qilib iymonini ololmaydi va shariatga xilof bo'lgan ishni qildiralmaydi. Bir inson namoz o'qimayapti turgan bo'lsa, shayton uni majburlab namozdan man qilmaydi. Roza tutmayapti turgan bo'lsa, majburlab rozasini buzvormaydi. Hajga bormayapti turgan bo'lsa, uni majburlab bog'lab qo'ymaydi, hajga bormaysan deb. Hijrat masalasida yo'lini to'smaydi. Jihad masalasida qo'lidan qilichini olib qo'ymaydi shayton. Shayton vasvasa qiladi, xolos. Ibodatni og'ir ko'rsatib, qiyin ko'rsatadi. Keyin iymoni zaif, qalbi buzuq inson darrov unga moyil bo'ladi, ergashadi. Yoki gunohni chiroyli ko'rsatadi, gunohni shirin ko'rsatadi. Qalbi buzuq, iymoni zaif inson darrov unga laqqa tushib, ergashib ketadi. Shu xolos. Va boshqa oyatlarda zikr qilinadiki, qiyomat kunida insonlar dunyoda to'nkagandek shaytonga to'nkagan vaqtda shayton aytadiki, men sendan bezorman deydi. Shayton zotan buni shu dunyoda ham aytadi. Inni bari'un mink, inni axofulloha robbal alamin. Inson kofir bo'lgandan keyin albatta men sendan bezorman, hech qanday aloqam yo'q. Albatta men olamlarning Robbi, Alloh taolodan qo'rqaman deydi. Shayton kofirdan yuz o'girib ketadi. Va qiyomatda ham, mahsharda ham, jahannamda ham bu munofiqlar, fosiqlar hammasi ko'radiki, ya'ni shayton faqat sababchi xolos. Hech kimni majburlab gunoh qildirmagan. Inson o'zini buzuqligi uchun shaytonga ergashib ketyapti. Mana shunday e'tiqodda bo'lishligimiz kerak. Mana Alloh taolo bizga va'da berdi. Inna ibadi laysa laka alayhim sulton. Albatta meni qullarim deb o'ziga isofa qilyapti. Va shaytonga aytayotki, senga, ularning zarariga, ularning ustiga hech qanday sulton quvvat yo'q, deyapti. Kuching yetmaydi, deyapti. Mo'min kishi, mana Allohga qanchalik bog'lansa, shariatni mahkam ushlasa, shunchalik shayton uzoqlashib ketaveradi. O'tgan darslarda ham aytib berganman, bir shayx, ya'ni islom tarixida bir shayx bir uyni yangi ijaraga oladi. Keyin shu uyda islomga ko'ra, islomga muvofiq hayot kechiradi. Kunduzlari da'vat, tadris, ta'lim, ta'lif, go'zal ilmiy ishlar bilan mashg'ul, kechalari turib esa xatmi Qur'on qiladi, tahajjud o'qiydi. Bir kechasi tahajjud namozi o'qib tursa, oldiga bir zaif, kasal, ojiz bo'lgan bir shayton kelib, jin kelib o'tiradi. Bu shayx qo'rqadi, inson bo'lgani uchun qo'rqadi-yu, lekin Allohga tavakkul qilib,
ki namazını bitirgenden ki hayran bolib aytadı ki sen kimsen deydi. O şeytan dedi ki men seni şeytaningman deydi. Sen nimaga bunchalik bir zayıf kas olib ketibsan, qara ranglaring sarg'ayib ozib to'zib ketibsan. Desa şeytan dedi ki sen sababchisan deydi. Şu ibodatni ko'p qilganligin uchun men shunday zayıf bo'lib qoldim deydi. Mana Nas surasida ham min sharril vaswasil xannas. Qarin. Xannas deyapti, yashirinuvchi deyapti. Yashirinuvchi, vasvasa qiluvchi shaytonning sharridan deyilyapti. Allazi yuwaswisu fi sudurinnas. Qarin, shayton maxfiy kelib turib vasvasa qiladi, lekin siz iymonni mahkam ushlasangiz sharmanda bo'lib ketadi u. Shayton ojizdir. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda ochiq aytadi. Innakayda shaytoni kana da'ifa. Albatta shaytonning makri zaif bo'ldi deydi. Shaytonga aldanmaslik kerak. Endi bir inson iymonni tark qilsa yoki iymoniy amallarni tark qilsa, shaytonning ta'siri yo'qmi? Hech qanday bu yerda faoliyati yo'qmi? Bor albatta. Mana aytdik, vasvasa qiladi. Keyin valakin naqulu, lekin biz aytamizki al-abdu yad'u liman, qul o'zi iymonni tark qiladi. Kufrni tanlaydi, islomdan yuz o'giradi. Fahina izin, o'sha vaqtda yaslubuhu minhuli shayton. U insondan iymonni keyin shayton tortib oladi. Ya'ni tashavorgandan keyin. Iymon sizni qalbingizda bo'lganda, din qo'lingizda bo'lganda, dinni mahkam ushlasangiz, agarchi cho'g'dek bo'lsa ham, hadislarda kelgandek, cho'g'ni ushlagandek bo'lsa ham mahkam ushlasangiz, shayton hech qachon sizni qo'lingizdan buni sug'urib ola olmaydi, qalbingizdan sug'urib ola olmaydi. Lekin iymonni tashavorsangiz, keyin shayton kelib oladi uni. Buni misoli bir qimmatbaho toshingiz bor, olmos bor. Siz uni yashirib qo'ysangiz, hech kim ola olmaydi uni. Siz uni saqlashga harakat qilsangiz, yashirib hech kimga bildirmasangiz, ola olmaydi ham, bilmaydi ham, topa olmaydi ham. Lekin o'zingiz beparvolik qilsangiz, xayriyaga qo'yib ketaversangiz, tashab ketaversangiz, albatta o'g'ri fursatini topadi-da, o'g'irlaydi uni. Endi inson dunyoviy arzimagan bir tosh uchun, qarang, olmos, brilliant uchun bunchalik ahamiyat beradi. Iymon dunyoning ichidagi butun ne'matlardan ham qiymat bo'lgan ne'matdir, eng katta ne'mat. Dunyo va oxiratning butun ne'matlari, butun saodat, butun izzatini kaliti iymondir. Ana uni yana ham ehtiyot bo'lishlik kerak, yana ham mahkam bo'lishlik kerak. Shaytondan muhofaza qilish kerak, shayton o'g'irlab qo'ymasin, olib qo'ymasin, ehtiyot bo'lish kerak. Iymonni saqlashga harakat qilsin, Alloh uni saqlaydi albatta. Lekin iymonni tashab qo'ysa, ana unda shayton ovoladi. Aynan shunga o'xshab, mana islom bilan iymonni masala shunday bo'lgandan keyin boshqalarni qo'yaring. Bir inson musulmonu, lekin insonni o'ldirmoqchi. Oyat va hadislarda kelgan insonni o'ldirmagin, haqsizlik bilan bir jonni o'ldirmagin degan oyatlarga teskari qarab, yuz o'girib, illoki shu gunohni qilaman desa, ana unda shayton unga yo'l ko'rsatadi, bo'yniga minib oladi. Ya'ni chunki bu Allohning yo'lini tark qildi, shaytonning yo'liga kirdi. Shayton yo'liga kirgandan keyin Alloh taolo yuz o'giradi u insondan. Chunki bu inson Allohdan yuz o'girdi, shariatdan yuz o'girdi. Allohning qonunlarini, hukmlarini paymol qildi. Shuning uchun Alloh taolo undan yuz o'giradi. Ana o'shanda shayton uni minib oladi. Keyin hamma gunohga, hamma rasvolikka ketaveradi. Zinoda ham, o'g'irlikda ham, butun masallarda shunday. Endi bu gunohkorlar hammasi shuni bilingki, aniq bilingki, gunohkorlar hammasi shaytonga eshakdek bo'lib markab bo'lib yurishibdi. Shayton ularni eshakdek mingandek minib yuribdi. Endi bu ba'zi oyat hadislarda ochiq aytiladi. Insonlarga bu haqiqat ochiq ko'rsatilmaydi. Hamma inson bir xilga o'xshaveradi, lekin aslida Alloh taolo shunday pardani ochsa, endi qarasangiz, qanchadan qancha insonlarni bitta yoki 10 ta, 100 ta shaytonlar minib yurganligini, eshak qilib yurganligini ko'rasiz. Lekin Alloh taolo bunga parda qo'ydiki, imtihon bo'lsin deb. Agar pardani ochsa, unda hamma bilib qoladi unda. Men bu kofir bo'lishligim, munofiq bo'lishligim, bid'atchi bo'lishligim, zinokor, o'g'ri, kazzob, fitnachi, qotil bo'lishligim bilan shaytonni eshagi bo'lib qolyapman ekan-ku. Dedi-ki, bu ishlarni qilmay qo'yadi. Lekin Alloh taolo parda qo'ydi, insonlar buni ko'zi bilan ko'rmaydi. Lekin biz buni iymon ko'zi bilan ko'rishimiz kerak, bilishimiz kerak, tasdiq qilishimiz kerak. Agar Allohga bog'lansak, shariatni mahkam ushlasak, hech qanday shayton bizga yaqinlasha olmaydi. Uzoqdan qaytib ketaveradi majbur bo'lib. Lekin tark qilmaydi ham. Harakat qilaveradi. O'zi badbaxt bo'lib uzoqlashib ketaveradi. Bizi darajamiz ko'tarilib ketaveradi. Demak, insonni o'ziga bog'liq ekan. Iymonini va solih amallarini mahkam ushlasa,
Şeytan ham yani insondan bo'lgan, jindan bo'lgan shaytonlar unga zarar bera olmaydi. Lekin iymoniga va solih amallariga beparvo bo'lsa, unda jindan va insondan bo'lgan shaytonlar albatta unga ta'sir qiladi va unga g'olib bo'lishadi. Bu ularga mag'lub bo'ladi, ular dasiri bo'lib qoladi. Ularni so'zidan chiqalmay qoladi. Abu Hanifa mana shu haqiqatni mana muxtasar va go'zal iboratlar bilan bayon qilib berdilar. Shu o'rinda yana bir masalani zikr qilishlik kerakki, ba'zi insonlar iymonlik va namoziga mahkam, zohiran qaraganda taqvodor. Lekin ba'zan ularni shayton bosadi, jin bosadi, shaytonlar aziyat beradi. Shunda odam bilsinki, demakki shariatga xilof ishlari bor. Ayni hozir katta narsalarga o'xshab, ba'zi kichkina masalalarda shariatga xilof qilyapti, shariat hukmlarini tark qilyapti. Ana o'shanda Alloh subhanahu va taolo undan norozi bo'lyapti. Alloh taolo aziyatlanyapti. Keyin shaytonga bir yo'l ochilyapti. Keyin shayton kelib bu insonga aziyat bera olyapti. Lekin inson doim Allohni rozi qilsa, unda hozirgi oyatga binoan shayton hech qanday kuch-quvvatini ko'rsata olmaydi. Mu'minga aziyat bera olmaydi. Shuning uchun bir insonni jin bossa, shayton bossa yoki qo'rqitsa, darrov Allohga qaytsin. Amallariga qarasin, xatolarini to'g'rilasin, kitobi sunnatga muvofiq bo'lsin, butun amallari sunnatga binoan bo'lsin va yana ham taqvo qilsin va qisqa fursatda u shaytonni va jinlarni daf bo'lganligini, mag'lub bo'lganligini, yo'qolganligini o'zi shohidi bo'ladi. Ya'ni bu ham ayni masala bu ham. Ya'ni zotdan shundan boshlanadi. Shu narsadan boshlanadi, inson o'zini tuzatmasa, Alloh taolo sekin-sekin ogohlantiraveradi. Sekin-sekin inson beparvolik qildimi, shayton kichkinadan boshlab sen kattalar oxiruni bidiyat chiqiladi, munofiq qiladi, keyin kofir qilib, najas qilib, mushrik qilib, dunyodan kofir holatda o'lib ketadi. Keyin jahannamda ham jahannamga badiy o'tin bo'ladi. Alloh saqlasin.